Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan juda ham mazali yumshoqdan chiqadigan bozor xonimlarini tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Yangi o'rganayotgan qizlarimiz uchun juda ham oson usulda, bittada o'xshab chiqilgan usulda ko'rsatdim. Qani bo'lmasam retseptni oxirigacha ko'ramiz. Idishimizga 200 gram iliq suv soldim va bitta tuxum solamiz. Tabga ko'ra tuz soldim. Bitta kichkina qoshiqda tuz soldim. Ya'ni o'zingizlar ko'paytirsangiz bo'ladi. Menda 500-600 gram un ketdi. Xamirimizni qattiqroq xamir qilamiz. Tindirganimizda bab yumshaydi. Shuning uchun bemalol chuchvaraga xamir qilgandek, xonimni xamirini ham shunga o'xshatib qattiqroq xamir qilamiz. Chunki yoyganimizda zo'r yoyilib beradi, yirtilib ham ketmaydi. Chunki xamirda tuxum bor. Bir xilla bunga tuxum somasidan ham qilar ekan. Tuxum somasidan ham qilsa bo'ladi, lekin tuxum nimaga yordami? Xamiringlar yirtilib ketmasligi uchun. Mana xamir qorib bo'ldim, tindirishga olib qo'ydim. Bir soatcha tindirib qo'yishga olib qo'ydim-da. Mana endi ungacha kartoshkani tayyorlab, to'g'rab olamiz. 5 ta 6 ta kartoshka ishlatdim. Mayda salonka qilib to'raymiz. Va suvga sop qo'yamiz. Suvda nimaga sop qo'yaman? Suvda turganda qorayib ketmaydi. Tashqarida ko'proq turib qolsa kartoshka qorayib, xunuk bo'lib qoladi. Xamir yoygunimizcha va boshqa ishlarni qilgungacha suvda turib turaveradi. Mana endi qasqonimizni ham yog'lab olamiz. Vaqt bor edi. Hamma ishlarimni shunaqa qilib olaman deb birinchi keyin oxirida xamirni yoyamiz. Xamirni yoysak ham bo'ladi, o'sha tindi. Men 1 soatcha tindirdim. Yaxshi tindirsanglar, xamiringiz zo'r yoyilib ochilib beradi. Men xamirni unda emas, kraxmalda yoyaman. Har doim kraxmal yopishib ham qolmaydi, hamda tez zo'r ochilib beradi. Bizaga men bitta dona katta zubalacha qilganim uchun katta xamir yoyaman. Buni ikkiga bo'lib, kichkina qilib yoysanglar ham bo'ladi. Men tezroq ishim bitsin deb bitta xamirni tezroq katta qilib yoyib oldim. Mana yupqaligi. Yupqa qilib yoysanglar zo'r o'xshab chiqadi. Nimagadir videoga tushmay qopti. Juvada mana bunaqa nima qilib taxlab olib, keyin kesib oldim-da. Nimagadir tushmabdi. Bollaga chalg'ib qolganim uchun videoga tushmay qopti menimcha. Mana endi hammasini kesib oldim. Katta kichigini o'zingizlarning qasqoningizga qarab mo'ljallab kesasizlar. Mani qasqonim kichkinaroq, shuning uchun mana shunaqa kichkina qilib kesdim. Mana endi kartoshkamizga tuz solamiz, ozgina yog' solib aralashtirib yuboramiz va xamirlarimizni yog'lab chiqamiz. Bozor xonimi bilasizlar, har xil shaklda bo'ladi. Bir xil gul qilib o'raydi, bir xil oddiy o'rab qo'yishadi. Biz oddiy usulda qilaman, lekin mazasi zo'r bir xil bozor xonimi bo'lib chiqadi. Mana endi nachenkamizni sop chiqamiz. Va mana mana shunaqa qilib yopasizlar. Xolasizlar bir qavat yopasizlar. Xolasizlar ikkita tomondan yopasizlar. Mana ko'rsatganimdek hammasini mana yopib chiqqanman. Keyin menda xamirimda kichkina qop ketmaydi. Men hamma qiladi. Dumaloq yoysanglar, baribir chetlaridan kichkina bo'lib qop ketadi. O'shanisini ham men ishlataveraman. Menda xamir qolmaydi. Kichkina xonimchilik qilib savoraman. Mana ko'rasizlar, hozir usma-us yoylab sop chiqamiz. Xonimimizni usma savobman, mana hech nima qilmaydi, zarar ham bermaydi. Nimaga? Chunki yog' bor, yog' suryapman. Shuning uchun yopishib qolmaydi. Mana endi ustini yopib, bitta qaynab chiqqandan keyin o'rta olovda 40 minutcha qo'yib qo'yamiz. Xonimiz pishib chiqadi. Ungacha sousini tayyorlab olamiz. Qizigan yog'ga bitta katta sabzini mayda qirg'ichdan o'tkazib oldim. Ozgina qovurgandan keyin mana shunaqa sous ishlatdim. Pomidor sous, shirin sousdan ishlatsangiz zo'r chiqadi. Tomatlar 4-5 qoshiq soldim. 4-5 qoshiq solgandan keyin ozgina pishirib yuborasizlar. Keyin 2ta kichkina qoshiqda shakar solib, 1ta kichkina qoshiqda tuz solib, yana aralashtirib nomiga qovurib yuborasizlar. Qovurib bo'lgandan keyin 200 gram iliq suv solasizlar. Sovuq suv solsanglar ham bo'ladi. Men iliq suv soldim. 200 gram va mana bitta qaynab chiqqandan keyin sal quyilgandan keyin chetga olib qo'yamiz. Sousimiz tayyor. Ungacha mana xonimimiz ham pishib chiqdi. Buni mana agar bozor xonimdagi bo'lishini xolasizlar, mana mendagi qilasizlar, qilib bo'y idishga shunaqa salafan qo'yib chiqasizlar.
ma yarim xonimimni bozor xonimidagi qildim souslari bilan yarimini biz achchuv bilan yeyish yaxshi ko'ramiz. Shunaqa qilib yedik. Mana hozir sizlarga bozor xonim usulida ko'rsatib beraman. Sous soldim, xonim qo'ydim va yana sous solamiz. Yana xonim qo'yib, sous qo'yib, yana ustini yopib qo'yamiz. 10 minutdan keyin olib yesanglar bir xil bozor xonimi bo'ladi. Xamirlari ham yupqa, yupqa yoysanglar xonimingizlar juda zo'r chiqadi. Yirtilib ketmaydi, bemalol qo'rqmasdan katta yoyaveringlar. Mana xonimimiz tayyor bo'ldi. Endi likopchalarga solamiz. Esingizda bo'lsa, bozor xonimlarini ham xuddi shunaqa qilib berishardi. Souslardan ko'proq solib beringlar dedik. To'g'risi biz maktab paytimizda souslardan juda ham yaxshi ko'rardik. Mana mana shu tayyorlagan sousim bir xil bozor sousidan. Sizlarga yoqqan bo'lsa, like va kommentariyalarni qoldiringlar. Juda ham xursand bo'laman va bundan da zo'r-zo'r retseptlar kutib qolinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, hozircha xayr deb qolaman.